bismillahi rohmanir rohim shayx abdulkarim zaydan rh qur'on qissalari kitobi darsidan bugun ikkinchi darsimiz bugungi sanamiz o'n beshinchi iyun ikki ming o'n beshinchi iyul ikki ming o'n to'qqizinchi yil o'tgan darsda boshlagan mavzuyimiz odam alayhissalom yaratilishligidagi qissa edi shundan iblis u kishiga sajda qilishdan bosh tortganligida ngan ibratlar haqida gapirdik shu qissa hali ham davom etadi ho'p o'tgan darsda iblis sajdadan bosh tortishligini sababini bayon qildik o'zini olovdan yaratilganligini bahona qildi olov tuproqdan afzal deb o'yladi holbuki esa unday emas olov tuproqdan mutlaqo olganda afzal emas mana shuni tushuntirdik mana shu kibrdan keyin iblis jannatdan haydaldi bugun mavzu mana shu haqida boshlanadi ki yana iblis robbisiga itoat qilib odam alayhissalomga sajda qilishdan kibr qilganligidan ki natija shu bo'ldiki olloh uni jannatdan quvib yubordi va uni o'sha malakutul a'lo manzilatidan tushirib yubordi malakutul a'lo degani oliy maloikalar manzilati shayton o'sha yerda o'sha yerdan olloh keyin uni haydab yubordi olloh taolo aytadi oyatda arof surasini o'n uchinchi oyati shaytonga olloh aytdiki sen u yerdan tushgin minha ya'ni minal janna yoki malakutil ala ana shu oliy martabadan tush sen yo'qol dedi olloh taolo senga u yerda kibr qilishga haqqing yo'q chiq sen xor bo'luvchilardan bo'lgan holda u yerdan yo'qol dedi ya'ni mutakabbirlarga unaqa makonda joy yo'q dedi mana shu ulamolarni aytadigan qoidalarini ma'nosiki kim bir narsani vaqtidan avval shoshilsa mahrum bo'lib jazolanadi iblis shundoq ham olloh uni xorlab qo'ymas edi sabr qilib agarda shu ibodatida davom etsa ehtimol haqiqatdan ham oliy yanada oliy martabalarga ko'tarilishi mumkin edi u shu oliylikka shoshildi tezroq nimaga odam oliy bo'lib qoldida men past bo'lib qoldim deb tezroq o'sha oliylikka yetishga harakat qilganda qarang aksi bo'ldi bu endi sog'iringa aylanib qoldi ya'ni xor bo'lgan past martabadagi mahluqqa aylandi yuqoridagi ulamolarni qoidasini ma'nosi shu kim bir narsani vaqti soatidan avval shoshilsa o'shandan mahrum bo'lib jazolanadi ihbit imi janna dedi jannatdan tush dedi endi savol tug'iladi iblis jannatda bo'lganmi o'zi ma'lumki iblis maloyikalarga o'xshagan nafsoniy hislati yo'q maxluq emas iblis shaytonlardan bo'lgandan keyin uni jinlarga o'xshagan nafsoniyati bor ya'ni uni nafsi bor yeydi ichadi ular shahvati bor ko'payadi shuning uchun ham alloh alam u sh yeb ichishligi shahvati boshqasi uchun jannatga kirib yurishligi mumkin bo'lgan unga chunki u maloka emasda u malokalarga o'xshab to'g'ridan to'g'ri iboat qilaveradigan ana bu bildiradiki jinlar ham alloh alam jannatga kiradi shuning uchun ham haligi oyatda hurlarni sifatini olloh taolo deydi hurlarni -de sifatida u hurlar shunday hurlarki o'sha -şey, ularni hojalari mo'minlar jannatga kirib ularga teginishdan avval u, u hurlarga inson ham jin ham teginmagan deydi ana yani bu bildir demek, ham bildiryaptiki demak inson ham jin ham teginmagan degani jin ham bo'lishi mumkin ekan jannatda aslida bo'lishi mumkin emas narsa bo'lsa uni aytmaydiku masalan inson ham teginmagan unga yoki boshqa bir maxluqni aytib o'sha maxluq ham teginmagan demayaptiku alloh taolo inson va jin teginmagan deganini bildiradiki inson va jin teginishi mumkin o'sha yerda o'zi unga lekin teginmagan bu degani u kirishligi mumkin degani jinlar jannatga ya'ni aks holda ularni mukallaf qilinishdan g'oya u maqsadsiz bo'lib qolardi ya'ni jinlar ham insonga o'xshagan mukallafku mukallaf degani majburiyati bor ibodat majburiyati va ular do'zaxga ham kiradi mana jinlar u kofir do'zaxga kirsada h jannatga kirmasa bu qanaqa bo'ladi adolat bo'lmaydi u shuning uchun ham alloh alam mana iblis o'sha yerda kirib o'zini g'arizalarini qondirib yurgan bo'lganda jannatda bu shunday katta farishtalar safida ham yurib yana o'z navbatida g'arizalarini qondirish uchun jannatga ham kirib yurgan bo'lgan shuning uchun olloh oxiri u yerda yani. uni haydadi jannatdan tush dedi senga meni amrimdan kibr qilib turib meni e, ya'ni buyrug'imdan kibr qilib yana meni muqaddas diyorimda turishga seni haqqing yo'q dedi bittasini qilish kerakda muqaddas diyorda turish kerak bo'lsa itoat qilish kerak allohga malomiki itoat qilmadimi turolmaydi muqaddas diyorda unaqangi g'arizasini qondirib mana dunyoda yashaydi ana shu haqiqatni tushunsangiz bugungi kunda ham siz mo'minni hayotini kofirni hayotini haqiqatini tushunib yetasiz mo'minlar hozir shunaqa fikrlaydi ko'p masalan mo'minlar dodlaydi qiynaldik musulmonlar kun ko'rmayapti deydi musulmon odam dunyoga qiynalish uchun keladi aslida chunki mana oyatni qarang hozir qanaqa chiroyli sharhlayapti sen meni ham muqaddas diyorimda turib ya'ni ertaga jannatda ham muqaddas diyorni egallab ham yani, bu yerda yani, yani, ham yana shunaqangi mazza qilib yashamoqchimisan deyapti unaqa bo'lmaydi hech qachon bittasi bo'ladi shuning uchun ham mana tush dedi shu mazza qilib yashamoqchi bo'lsang dunyoga yashagin dunyoga tushib yashagin o'sha yerda mazza qilib yashaysan lekin bu yerda turib olib ya'ni jannatda ham u yerda jannat ne'matlaridan foydalanib ham u yerda mutakabbirlik qilish uninga haqqing yo'q dedi yo dunyo yo oxirat tanlanadi ya'ni hop shuning uchun ham bugungi kunda mana shu qonun odamlarga unut bo'lganligidan aqidalar o'zgarib ketyaptiki qarang olloh shaytonga ham yer yuzida manzilat beraverar ekan bu degani olloh uni yaxshi ko'rgan ollohni bir nazari tushgan degani emas ekan bu shu fikrni hali hanuz olmayapmiz odamlarda mana katta bir podshoh bo'lib qolsa bir odam ollohni nazari tushdi deydi unga o'zi ham shunaqa deb o'ylaydi o'zini u bir mansabga ko'tarilsa boshqa qilsa holbuki olloh dunyoda u quvg'indi tarzida iblisga manzilat bergan lekin quvg'indi tarzda bor yo'qol o'sha yerda ol manzilating manzilatini degan dunyoni podshohi iblis o'zicha ya'ni o'zicha arshi bor uni mana hadislarda kelgan taxti ravoni bor o'rnatib qo'yadi muhimi qisqasi mana shu narsani mana tushunish kerak oxirgi sharni juda chiroyli sharhladi sen ham meni amrimdan kibr qilib ya'ni amrimga itoat qilmay ham muqaddas diyorimda maskan tutib olishing bo'lishi mumkin emas narsa bu dedi bittasini qilish kerak faxruch chiq dedi bu jannatdan tush degan amrni yana ta'kidlayapti quvyaptida tush degandan keyin yo'qol deyapti ya'ni chiq deyapti jannatdan sen xorlardansan deyapti xor bo'lganlardansan soiri faqirlardansan deyapti ya'ni mana shuni o'zi olloh shaytonga qarab sen faqirlardansan deganda o'zi ishora qilib qo'ygandiki senga o'xshagan haqirlar ko'p bo'ladi hali sen o'shalardan bittasisan ajib bu narsa qarang aslida iblisdan avval boshqa unaqangi haqirlar yo'q edi iblis birinchi haqir edi boshlab berdi haqirlarni lekin senga o'xshaganlar hali ko'p chiqadi degandek qilib ana shu sen o'shalardansan deb alloh taolo unga shaytonga aytib qo'ydi mana bu bildiradiki shaytonga shunda ham hattoki bir ta'lim yotgani ostida sen o'zingcha endi shayton bo'lib olasanda hozir o'zingcha bandalarni yo'ldan urib o'zingga atbo yig'asan oshna yig'asan o'shanda o'ylama ollohni qudratidan chiqib ollohni bir bilishligi doirasidan chiqqan holda o'zingcha sen mustaqil bir o'zingni tuzumingni yaratib olding deb o'ylama o'zingcha nima qilsang ollohni ilmidan chiqolganing yo'q sen hali va sen o'zingni atbolaringni yig'ishingni o'zingni oshnalaringni to'dalashingni senga o'xshagan haqirlar bo'lishligini olloh bilib turibdi ollohni qudrat doirasidan sen chiqmagan holda fitna qila olasan qilsang ham bu ollohni unga qudratiga dalolat qiladi ya'ni masalan zardushtlilik dinida o'zimizdagi mana zardusht aqidasida maktablarda o'qitilinadi bizga shu ikkita iloh bor deb biladi ular yaxshilik ilohi bor yovuzlik ilohi bor deb biladi ya'ni shaytonni iloh qilib yuborgan ular aytishadiki o'sha yaxshilik ilohi bilan yomonlik ilohi azaldan bir biriga adovat kurashda deydi o'shandan beri dunyoda ham mana yaxshilik yomonlik kurashadi tilimsiz deydi ko'ryapsizmi mana shu aqida mana shu narsani tushunmagandan kelib chiqqani deyapman ular shaytonni go'yoki mustaqil qudrat sohibi deb o'ylab qolgan aslida esa olloh shaytonni quvayotgan holda aytyaptiki sen xorsan o'sha xorlardan bittasisan deganda sen o'zingga hali o'shanaqangi xorlarni faqirlarni to'dalaysan uni men bilib turibman degani olloh uni ya'ni bilib qo'yib beryapti o'ziga o'xshagan xorlarni to'dalashligi uchun mana bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham siyratlarida shuni ko'rasiz haligi havorijh kelib rasulullohni oldiga sallallohu alayhi vasallam adolat qiling ollohdan qo'rqing degan paytda rasululloh oxiri o'shanga aytdilaru qo'y buni o'ldirma ey umar hali buni zurriyotidan mana shunga o'xshaganlar şey chiqadi hali deb keyin o'sha havorijlarni bashoratini berganlar mana bu ham rasululloh sollallohu alayhi vasallamni bu yerda uni holatiga kuchlari yetib lekin qo'yib berayotganliklariga ishora bo'lyapti ya'ni biz bilmagandan biz bilmay qolgandan chiqib kelayotgani yo'q bu firqalar havoriji bo'lsin mo'jisi bo'lsin ollohni ilmi ostida rasululloh bashorati ostida chiqib kelyapti bular hammasi ya'ni bu rejadagi ish bu rejadan tashqari ish bo'lib ketdi degani emas masalan ko'pchilik shunaqa fikrlashi mumkinda din dushmanlari e, muhammad alayhisalotu vassalam dinni olib keldi lekin u o'ylagandek bo'lmadi oxiri u o'lgandan boshlandi fitnalar buyog'i mana abubakrga xalifa bo'lasan bo'lmaysan deb fitna qilishdi undan keyin umarni o'ldirishdi usmonni o'ldirishdi alini o'ldirishdi va hokazo keyin xulofotlar bir birini o'ldirib davom etdi bu muhammad alayhissalotu vassalam o'ylagandek ketmadi deyishi mumkinda ba'zilar yo'q bu rejadagidek ketyapti hammasi o'zi shunaqa allohni ilmi ostida bo'layotgan ishlar bo'ladi maqsad shuki bu yerda aytmoqchi bo'lganim innaka sog'irin deganda shu ma'no bor sen faqirlardansan degan nima uchun haqirlar deyapti o'zi unda bitta haqir bor edi bor yo'g'i uni hali keyingi chiqadigan nasl nasabiga ishora qildi alloh taolo va u kibrni izhor qilganda shayton mana olloh unga xorlikni kiygizdi qarang al min aljaza amal deydi bu narsani insonga kelayotgan jazo shu amalini jinsidan keladi ya'ni nimani inson noshar'iy yo'l bilan hosil qilishni istasa xuddi o'shanaqangi narsani ziddini olloh unga jazo qilib beradi u kibrni istayapti katta xillikni olloh esa uni xor qilib qo'yyapti lekin iblis o'zini xor deb o'ylaydimi qarang iblis o'zini kattakon deb o'ylaydi o'zicha uni aytyapmizku mana hadisda kelgan taxti ravoni bor <laughs> o'zini ayonlari bor <laughs> saltanati bor <laughs> iblisni shuning uchun ham masalan iblisni tasvirlaganda haligi ertaklarda yoki shunaqangi afsonalarda katta bir shu haligi payshahani ko'tarib o'tirgan taxtni ustidagi bir qiroldek qilib tasvirlashadi o'zicha o'zini xor deb o'ylamaydi u mana bu dunyoda ham ko'p insonlarni tahlilini sizga yechib beradi qancha odam bor bugungi kunda hayotda shuni qarasangiz o'zi shunday xor iblisdek xor bo'lib ketgan o'zini lekin bir katakon deb o'ylab yuradi gohida mana ilmda ham shu narsani ko'rishingiz mumkin o'zi bir xor odam o'zini ilmlik deb o'ylab yuradi iblisni bir kasalliklaridanda bu narsa o'zi xor bo'lib turib olloh xor qilib qo'ygan o'zini shunaqangi bir katta bir sharafli odam deb o'ylab yurish ammo endi kim olloh uchun tavoz qilsa olloh uni ko'tarar ekan va kim ollohga takabbur qilsa olloh uni yerga urar ekan Bana bana yani insulten, Allahu Allahu mana mana iblis va odam alayhissalomni misolida ko'rasiz odam alayhissalom tavozu qildimi kechir ey robbim deb o'sha tuproqligiga tortdi u kishi ya'ni past ketdilar men o'zimga zulm qildim jabr qildim deb olloh ko'tardimi u kishini olloh ko'targani payg'ambar qildi u kishini zurriyoddan qancha payg'ambarlar chiqardi mana jannatga kirgizdi u kishini avval bir o'zlari bo'lgan bo'lsa endi millionlagan undanda ko'p balki odamlar bilan qo'shib u kishini jannatga kirgizdi zurriyotlari bilan demak mana olloh uchun tavoz qilish hech qachon zoya ketmaydi olloh ko'taradi uni takabbur oqibati esa mana xorlik bo'ldi dunyoda ham oxiratda ham dunyodai xorlik mana iblis qarang ollohni la'nati bo'lsin deb gapiradi kim gapirsa kim gapirsa shuni so'kadi shaytonni to'g'rimi bu xorlik bundan ortiq xorlik bo'ladimi kim gapirsa so'kib gapiradi shuni olloh qarang tasdig'ini bugungi kunda dunyoda ham odamlardan shu iblisga o'xshagan tog'utlarni alloh mana shunday xorlab qo'yishini ko'rasiz masalan bugungi kunda uh, bashshorni qarang mana shu odam shuncha zulm qilgandan keyin hali oxiratni qo'ying dunyoda o'zi xorligini qarang shunday xorki putin bilan turishini qarang uni bunday videolarida uh, putin chiqib gapiradi o'zini uz, uh, bashorni o'zini yurtiga borib gapiryapti masalan suriyaga borib putin chiqib gapiryapti aytayapti biz unday qilyapmiz bunday qilyapmiz maqtanyapti bashshor uni orqasidan borib turmoqchi bo'lsa putinni yonidagi haligi vazirlarni bunday kiyimidan kasyumidan tortib orqaga tortib qo'yapti o'tir joyingda qarang xorlikni bo'lmasam o'zini uyida u o'zi yetaklab kelgan boshqa bir tog'ut uni shunday xor qilib kuchukdek orqasiga yetarib yuboryapti u prezidentni o'zi putin uni orqaga yetarib yuborsa ham mayli orqada turgan bitta vazir bunday kastmidan orqaga tortib qo'yapti ya'ni bunday muomala bilan ham emas kuchukday qilib bog'ichidan bunday tortib qo'ygandey qilib u odam o'zicha endi prezident lekin ana shu haqiqiy shaytonlik xislati deyapmanda mana shaytonna ham xuddi shunaqa narsa bor o'zini kattakon ka deb o'ylab yuribdi lekin kimga qarasangiz so'kkan haqoratlagan xor ya'ni zalil degani mana shu mana shu taqdir bir odamlarni boshiga tushayotgani shu dunyoni boshqarayotgan rob borligiga dalolat qilmaydimi aslida ya'ni nima uchun ya'ni podshoh bunday xor bo'lib qolyapti shu dunyoni boshqarayotgan podshohlar podshohi bor demak haligi oyatni tasdig'i mana shu shudegan xohlaganingni aziz qilasan xohlaganingni xor qilasan degan dunyoni podshohlarini ham kerak bo'lsa demak boshqarayotgan olloh bor bir kunda aziz bir kunda xor qilib tashlayapti hatto pul foyda bermay qo'yadi qarang tanish bilish foyda bermay qo'yadi masalan biz oddiy odam bo'lib turib gohida oddiy odam bo'lib turib hech qanaqangi bir mansabimiz boshqamiz bo'lmasa ham lekin olloh tavfiq bersa gohida pul bilan gohida tanish bilish bilan ko'p ishlarni hal qilsangiz bo'ladi to'g'rimi lekin qarangki nima uchun podshoh mana o'zimizda ko'ryapsiz podshohni qizlari shuncha tanish bilish bor shuncha pul bor boshqa bor hech ish qila olmayapti mana bu bildiradiki olloh boshqaryapti dunyoni u pul bilan yoki tanish bilish bilan hamma narsani qilib ketaversa bo'ladi degani emas bu aks holda bizdanda tanish bilishi ko'p puli ko'p odam nimaga yotibdi <laughs> masalan qamoqda bu olamni boshqaruvchisi borligiga <laughs> dalil bu odam pul bilan yoki <laughs> tanish bilish bilan udda bilan hamma narsani o'zi qilib ketavermaydi dunyoda shayton ham xuddi shundayda mana ho'p keyin iblis qayta tiriladigan kunga qadar muhlat <laughs> talab qildi alloh taolodan e'tibor qilsanglar yani yani cennet, cennet, bu yerda foydalar raqamlab raqamlab ketyapti mana o'n uchinchi o'n to'rtinchi o'n beshinchi foyda deb mavzularda ya'ni bo'lib bo'lib ketyapti raqamga iblis qiyomat kuniga qadar muhlat talab qildi ollohni iblisga amri chiqqanda ya'ni haydalinganda iblis jannatdan va o'zini oliy manzilatidan tushirilgan paytda bu la'nati iblis robbisidan muhlat berishini talab qildi qiyomat kuniga qadar tirik qoldirishini talab qildi demak qiyomatga ishongan u qarang shunchalik ham bo'ladimi deysizda qiyomatga ishonib qayta tirilish bor hisob bor jazo bor shunda ham lekin qarang isyon qilyapti bu illat ham hozirgi kunda mo'minlardagi ko'p illatni ichib beradi ya'ni o'zini mo'minman deydi mo'min demaylik musulmon deylik mo'min bo'lsa chunki unaqa qilmaydi o'zini musulmonman deydi mana odamlar bizda qayta tirilishga iymoni bor jannatga ishonaman do'zaxga ishonaman deydi lekin amaldan darak yo'q hech narsa qilmaydi amal ayni iblisni ana shu ishkali ham shu bo'lgan bu odamni mo'min qilib qo'ymaydi qayta tirilishga iymon ya'ni yoki haligi yahudiylarni nasroniylarni kofir desangiz qo'rqib seskanib ketadigan odamlarni ham ishkali shu axir ular ollohga ishonadi qayta tirilishga ishonadi jannatga ishonadi do'zaxga ishonadi deb yuradi olloh unga ijobat qildi so'raganini berdi ollohni chunki o'zini hikmati xohishi bor edi bu narsada bu hech ixlof qilinmas amr edi ya'ni o'zgarmas ish edi bubo'lishi kerak ish edi bu ollohni hukmini taqib qiluvchi yo'q uni ya'ni bekor qiluvchi yo'q alloh taolo iblisga javob qildi birinchi iblis mana allohga aytyapti iblis aytdiki ey robbim menga muhlat ber insonlar qayta tiriladigan kunga qadar ya'ni qiyomat kuniga qadar deyapti olloh aytdiki sen muhlat berilganlardansan dedi robbim deb gapiryapti yana takror aytamiz robbim degan odam mo'min bo'lib qolavermaydi demak aslida mana kofirlarni kattasi shaytonni ham mo'min deyishi kerak bo'ladi robbim deb unga itoat qilish kerak iymon shunda ko'rinadi ho'p <laughs> sen muhlat berilganlardansan dedi demak olloh iblisni talabini ijobat qildi qarang shuning uchun ham aytamizku qanchalik gunohingiz ko'payib ketgan bo'lmasin ollohga duo qilishdan umidsizlanmang va uyalmang odamda gohida iblis shunaqangi bir tuyg'uni olib keladi duo qilishdan uyalish yoki hattoki istig'for aytishdan uyalish masalan bir gunoh qilasiz istig'for aytasiz bo'ldi boshqa qilmayman deysiz yana o'sha gunohni qilib qo'yasiz bu narsa takror takror bo'lavergandan keyin hatto odamda gohida shunaqa his keladiki uyalib qoldim shu endi istig'for aytishga ham deydi nima qilasiz boshqa istig'for aytmay ya'ni uyalib qoldim deb kimga aytilinadi masalan men sizga bir narsa so'rayman berasiz so'rayman berasiz keyin oxiri bo'ldi uyalib qoldim yana so'rashga deymanda chunki boshqa joydan topa olishlikka imkonim bo'ladida shuning uchun uyalib qoldim deyman sizdan so'rashga yuzim qolmadi deyman lekin ollohdan yani, so'rashdan boshqa yana kimdan so'ray olamiz boshqa kimdan istig'for so'ray olamiz ya'ni u uyalamizmi endi uyalmaymizmi iloji yo'q yana so'rayveramiz yana bu narsa shaytonni nayrangi uyal endi yana istig'for aytishga deyish boshqa nima qilasiz kimga borib istig'for aytasiz boshqa yana ana shu vayagfiru zunubi illa ant degan rasulullohni duolarini ma'nosi kim ham kechirardi gunohlarni sendan boshqa endi o'zing kechir meni boshqa kimga boraman degan bir ma'no bor uni ichida ana shayton shuncha ifloslikni qilsa ham uyalmay so'radi alloh taolodan va alloh ham unga ijobat qildi bunda demak umidi uzilmaydi hop amhilni deyapti menga muhlat ber meni qayta tirilaydigan kunga qadar o'ldirmagin deyapti odam alayhissalom u kishining zurriyoti qabrlaridan qayta tiriladigan kunga qadar va buni qarang qayta tiriladigan kunlariga qadar ilayovmi yub'asun insonlar qayta tiriladigan kunga qadar deyapti shayton buni qayerdan bilgan hozir odam alayhissalom bor havo bor odamlar qayta tiriladigan kun ekanligi borligini shayton qayerdan bilyapti demak shu darajada ilmi bo'lgan uni shaytonni yani shu darajada demak kerak bo'lsa sunanlar ollohni qonunlarini o'qigan u inson bu abadiy bu yerda qolib ketmasligini bilgan dunyoda ular yashashligi ko'payishligi qancha qancha odamlar keyin tug'ilib qiyomatda ular qayta tirilishligi odamni o'zi yaratilishdan maqsad nimaligi hisob kitob ertaga keyin ki uni mukofoti bo'lsa jannat jazosi bo'lsa do'zax hamma narsalarni bularni bilgan shayton o'qigan bu narsalarni shundan aytyapti u qayta tiriladigan kunlariga qadar menga muhlat ber min al-mundarin dedi alloh sen muhlat san dedi ya'ni o'sha kunga qadar <laughs> muhlat san dedi yuqorida shaytonga aylanib ketgan bo'lsa ham bir <laughs> inson umidni uzmasligi kerakligi haqida gapirgan bo'lsak o'z navbatida Alloh duoyingizni mustajob qilgan bo'lsa o'ylamangki Alloh sizga yaxshi ko'rdi sizni degan narsani ham bildirmas ekan ana bunda ko'pchilik aldanadi masalan duo qiladi bir odam olloh duosini mustijob qiladi beradi ha olloh berdi demak olloh bersa olloh meni demak yaxshi ko'rar ekan deb o'ylaydi duoyimni mustijob qilyapti deb o'ylaydi maqsad shuki bu gapdan duoingiz mustijob bo'lishligi siz ollohga mahbubsiz degani emas bu gapni ko'p eshitmagan bo'lishligi mumkin insonlar lekin mana shuni misoli shaytonni duosi mustijob bo'ldimi lekin ollohga mahbubmi yo'q inson bu narsadan qo'rqishi kerak duo mustijob bo'ldi degani men bir avliyo ekanman shekillida nimani so'rasam olloh beraveryapti degani emas u imtihon tarzidagi mustijob bo'lishligi ham mumkin imtihon tarzidagi mustijob qani endi nima qiladi deb e ana shuni ko'p insonlar tushunmaydi buni yaxshi tushunish kerak mana haligi oyatda ham ma'nosi shu robbi <laughs> ka degan olloh taolo o'sha fajr surasini tafsirida ham aytgandiku bu narsani ammo inson deydi olloh inson shunaqa shunaqangi maxluqki insonnihai tushunmasligini mana shu yerda aytyapti idamatala robbisi insonni imtihon qilsada uni ikrom qilsa ya'ni so'raganlarini bersa inson nima deb o'ylaydi robbi akromman deb o'ylaydi robbim meni ikrom qildi izzat qildi deb o'ylaydi kalla degan olloh taolo bekorgangi aytyabsan ya'ni unday emas olloh har doim ham seni berayotganligi seni ikrom qiladi degani emas xuddi shunday har doim bermayotganligi seni yomon ko'radi degani emas oyat davomida shuning uchun hamyana imtihon qilsada uni rizqini tortib qo'ysa so'raganini bermasa ya'ni robbim xorlab qo'ydi meni deydi kalla unday emas degan xorlagani ham yo'q ikrom qilgani ham yo'q bu bilan o'lchanmaydi mezon ya'ni bu dunyo qisqasi bir nimaga o'xshaydida tabir joiz bo'lsa e, nimada ko'rsatuv o'qiganda qarasangiz zalda teatr bo'ladiyu ya'ni rol o'ynalinyapti bu yerda haqiqat emas bu shunchaki rol o'ynalinyapti sahna ortida boshqa narsalar bor dunyo va g'oyib va allohni huzuridagi ishlar mana shunaqa narsalar bunday sahnada qarasangiz parda tushirib qo'yilgan pardani oldida tomoshabinlarga ko'rinadigan joyda to'rtta işte beshta odam rol o'ynayapti sahnani ortida esa boshqa narsalar ketyapti ya'ni xuddiki dunyo bilan ollohni huzuridagi ishlar yoki dunyo bilan oxirat ishlari ham mana shunaqa narsa biz shunchaki sahnani ko'ryapmiz xolos uni ortida boshqa ishlar ketyapti bugungi kunda mana filmlarda ishlanish jarayonini tomosha qilsangiz filmni ko'rganingizda siz shunaqangi narsalarni bir haligi e fantastik narsalarni ko'rsatadi <laughs> filmda lekin undan keyin sahna ortidan ishlanish jarayonini qarasangiz kulgili kulikli narsalar aslida bitta zalni ichida o'tirib olib yam yashil narsalarni qo'yib olib o'shanaqa holda ishlashyapti filmni bu haqiqat emas boshqa narsa bu dunyo <laughs> va oxirat ishi ham shunaqa narsa demoqchiman sahna ortidagi <laughs> ishlarni bilsak biz u boshqacha hozir odamlarni muammosi dunyoni dunyo bilan tahlil qiladi hamma shu dunyoda ko'rgan narsasi bilan yaxshilik yomonliklarni tahlil qiladi bu nodonlik bu iblis shunda o'zi qilmoqchi bo'lgan azm qarorini azm qilgan narsasini fosh qildi nima uchun muhlat so'raganligini fosh qildi ya'ni iblis bildiki olloh unga qiyomatga qadar muhlat berdi shunda bu la'nati o'zini ichidagi ginasi adovatini odamga zohir qildi va u kishining zurriyotiga ularga ozor berish zarar berish adashtirish to'g'ri yo'ldan burishligini izhor qildi alloh taolo aytadi qola iblis haqida aytyapti iblis aytdiki meni adashtirganing sabab allohga aytyapti iblis buni meni adashtirganing sabab odamlarni oldiga chiqib seni to'g'ri yo'lingdan ularga to'g'anoq bo'lib yo'lida o'tirib olaman deyapti bu mavzuga kirishdan avval bir narsani aytib o'taylik mana shu oyatni avval qarang meni adashtirganing sabab deyapti nima degani bu birinchidan mana shu narsa rad degan hidoyat va zalolat ollohdan ekanligiga iblis bilgan hatto shu narsani olloh adashtiradi insonni olloh hidoyat qiladi demak ollohdan tavfiq so'rash kerak ikkinchidan meni adashtirganing deganini ma'nosi shuki olloh qanday adashtirdi iblisni iblisni bu yerda maqsadi shuki meni kibrimni qo'zg'atib ana shu odamni deb meni adashtirganing de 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 sabab demoqchi yanada soddaroq qilib tushuntirsak shu odamni yaratib meni shunday martabadan tushirding shu odamni deb bo'ldi hammasi shuni mendan afzal qilganing sabab meni ichimdagi kibrim chiqdi deyapti ya'ni buni aytmasa ham maqsadi shu ana endi men ularni hammasini yo'ldan ozdiraman deyapti bu gapni de gapirishdan maqsadim shuki insonlarda bugungi kunda musibat vaqtida mana shunga o'xshagan gaplar chiqadi tilidan bu iblis xislatlaridan bu buni tushunib bu qo'yish kerak ya'ni masalan sizga bir odam sabab musibat keladi shunda inson aytmasligi kerak ediki seni deb mana shunday de bo'lyapti seni deb meni hayotim shunday bo'ldi seni deb unday bo'ldim seni deb bunday bo'ldim sen yo'q bo'lsang shunday bo'lmasdi degan gaplar gapirilaveradiyu ana shu narsani hozir iblis ayni o'zini aytyapti ya'ni odamni yaratding shu odamingni deb bo'ldi hammasi deyapti bo'lmasam tinchgina o'tiruvdik deyapti lekin bu nodon tushunmayotgan narsa shuki seni ichingda marazing bor ekan odamni debmi u maraz kerak bo'lsa bitta hayvonni debmi baribir bir kun yuzaga chiqadi u iblis mana shuni tushunmayapti hozir ham odamlar musibat vaqtida mana shuni tushunmaydi masalan sizni musibatingizga men sabab bo'lib qolsam gohida kelib meni yoqamdan tortsangiz siz shuni tushunishingiz kerakki agar sizni o'zizni ichingizda bir narsa bo'lsa yoki meni o'zimni ichimda bir narsa bo'lsa o'sha uchun musibat kelgan bo'ladi uni agar biz tozalamasak sizni debmi meni debmi boshqa bir shaxsni debmi baribir musibat keladi iblis hozir mana shuni tushunmayapti odamni deb bo'ldi deb o'ylayapti odamni deb bo'lgani yo'q u seni ichingdagi marazingni deb bo'ldi sen odamingni yaratmaganingda bo'lmasdi deyapti allohga unday emas aslida odamni yaratadimi boshqa narsani yaratadimi baribir ichidagi marasi chiqardi uni fabima meni yo'ldan urganing sabab men ularni oldiga to'g'ri yo'lga chiqib o'tirib olaman deyapti sen to'g'ri yo'lingda mana shu narsani rasulullohlom hadisida yoki shayton odam bolasini hamma yo'llarida o'tirib olgan yo'lida o'tirib olgan degani s oldizga chiqib to'g'anoq bo'lib o'tirib olgan yurmaysan deydi ya'ni qanaqangi yo'lga yaxshilik yo'liga kirsangiz oldingizdan shayton chiqadi albatta mana bu yerda ham shayton mana shunga qasam ichgan laaqudanna ichganbu yerda qasam qasamki men ularni oldiga chiqib ana shu to'g'ri yo'lingda o'tirib olaman deyapti yurgan qo'ymayman deyapti ya'ni bu o'tirib olish degan gapni qarangda masalan oldida turib olaman desa bo'ladiku o'tirib olaman deyapti buni misolini bugungi kunda haligi nimalarda ko'rasiz u qaysarlik qilib bitta odam moshinani oldiga chiqib o'tirib oladiyu masalan yurmaysan men bosib ketsang bosib ket deydi lekin o'tirib oladi ana shunaqa deyaptida iblis shu darajada sarkashlik qilyapti qarang tasavvur qilavering endi qay darajada bizni dushmanimiz borligini o'tirib olaman deyapti oldida u turib olaman ham emas o'tirib olaman ho'p arof surasini o'n oltinchi oyati bu ham hop ig'vo qilganing sabab meni deyapti ig'vo nima degani ig'vo insonni adashuvga solish to'g'ri yo'lning ziddi bu sirotul mustaqim bo'lsa bu kishini saodatga olib boruvchi yo'l olloh uni o'zini mana nafsini tozalaganlarga tayyorlab qo'ygan yo'li bu Allohning haq dini bu ya'ni iblisni so'zining ma'nosi shuki odam sababdan meni ig'vo qilganing sabab qasam ichamanki ularni yo'liga to'g'ri yo'lga chiqib to'g'nonlik qilaman deyapti yani yuqoridagi gapni mana qarang odam sabab meni ig'vo qilding odam sabab meni ig'vo qilding ta'bir joiz bo'lsa ya'ni meni odam sabab rashkimni qo'zg'ading deyapti shayton shunaqa deyapti ya'ni ana yani shu uchun endi men shuni to'g'ri yo'lingda yani sen to'g'ri yo'lingga chiqib oldiga turu o'tirib olib to'g'nonlik qilaman deyapti odamni ajoyib bir hislatki yana aytamiz shayton yomonliklar uyasi hamma insoniyatdagi kasofatni o'shanda topasiz o'shandan chiqqan bugungi kunda mana odamzodda qarasangiz mana shunaqa xislatlarni ko'rasiz shunday chiqib sizni yurgan yo'lingizda ishi fikri sizni orqaga tortish biror boshqa bir foydali ish qilmaydigan odamlar bor qarasangiz hayotda ya'ni shunday ishi fikri sizni chiqib oldingizga o'tirib olish yurgan yo'lingizda' to'sqinlik qilish shunda bir hayolizga subhanalloh degan hayol keladiki shu odam shuncha har kun chiqib ishi fikri odamlarni oldiga chiqib haqdan to'g'noq bo'lish shuni o'rniga o'zini ilmini olsa kitobini o'qisa qancha yaxshiliklarga erishardi deysiz qancha yaxshilikka shayton ham xuddi shundayda mana qarang shuncha chiqib mehnat qilib odamlarni oldiga chiqib olgan bilan nima bo'ladi oxiri nima buni oxiri jahannamku baribir ammo uni o'rniga tavba qilsa amal qilsa o'ziga foyda emasmidi shu lekin olloh adashtirib qo'ygan mana bundan qo'rqish kerak shuning uchun ham qasam ichamanki ularni oldiga chiqib o'tirib olaman deyapti men ularni lozim tutaman ularni poylayman deyapti xuddiki yo'l to'sarlar yo'lda <laughs> o'tayotgan odamlarni chetida poylab o'tiradiyu yo'lni chetida ana shunaqa bo'lib o'tiraman deyapti ularni shu sen to'g'ri yo'lingdan to'saman ularga yo'lni <laughs> qirqaman ularga boshqa yo'llarda <laughs> yurishlikni ziynatli qilib ko'rsataman ularga yangi yangi yo'llar chiqarib beraman seni yo'lingdan boshqa ana shunda ular <laughs> haq yo'ldan adashadilar <laughs> deyapti bu ma'no tafsirul manordan olib keltirilyapti so'ngra men qarang to'g'ri yo'lda o'tirib olgandan keyin endi boshqa tomonga chiqish keraku ana shu narsa haligi ko'p darslarda aytayotganimiz ma'nosi haqdan to'sildizmi iloji yo'q bir joyda bidatdan chiqib ketadi odam sunnat yo'qolsa o'rnini bidat egallaydi degan ulamolar mana shu so'z ham hozir shuni tarjima qiladi mana shu oyat tafsir qiladi shayton aytyaptiki birinchi seni to'g'ri yo'lingda to'g'rnoq bo'lib o'tirib olaman endi qayergadir borish kerak u odam yo'lda, toru yolda keyin nima qilaman yo o'ngga yo chapga tortaman deyapti mana qarang ho'p yo o'ngga yo chapga tortaman degani bildiradiki haq va uni qarshisida ifrot va tafrid bor ikki yonida ya'ni haqni bir tomoni mana g'ulu ifrot deyiladi buni g'ulu bir tomoni esa tafrid ya'ni e'tiborsizlik yoki yana sodda qilib aytsak havorijlik va murjiylik mana haq va uni ikki yonidagi narsalar bitta misolida bu faqatgina shunga cheklamayapman men ya'ni havorij va murjiylik shaytonni ikki shohasi bu aytamizku doimo bunday to'g'ri yo'lda ketayotgan bitta odam o'zi tasavvur qiling bitta ho'kiz kelyapti oldizdan ho'kiz sizni shu yo'ldan chiqarib yuborish uchun nima qiladi yo o'ng shoxi bilan shoxlaydida o'ng tomonga uloqtirib yuboradi yoki chap shoxi bilan shoxlaydida chap tomonga uloqtirib yuboradi sizni to'g'ri yo'ldan chiqarish uchun shayton mana shu ho'kiz uni ikkita shoxi bor irjo va havorijlik yo insonni tabiati qayer tomonga moyilligiga qarab irjo tomonga uloqtirib oladi shohlab yoki havorij tabiat moyilliligiga qarab havorij tabiat odamlarni havorijlikka qarab uloqtirib uloqtiribyuoradi shuni aytyaptiki so'ngra men ularni o'ng tomonidan kelaman e, ularni oldidan kelaman deyapti birinchisi ularni oldidan kelaman ortidan kelaman o'ngidan kelaman chapidan kelaman deyapti hamma tomonni aylanib girdi kapalak bo'lib yo'ldan uraman ولا تجد اكثرهم شاكرين ularni ko'pchiligi shukur qiluvchi ekanligini topmaysan deyapti shukur qiluvchi degani ya'ni mo'minligini topmaysan degani chunki shukur iymon shukur qiladigan odam mo'min odam bo'ladi abdulloh masuddan kelgan mana shu oyatni tafsirida u kishi aytgan ekanlar ularni men oldidan kelaman deganini ma'nosi oxiratida de ularni shakka solaman degani oxirat chunki oldimizdaku oldidan kelish degani ma'nosi shunaqa ta'sir qilyapti buni abbos oldidan ularni shakka solaman ya'ni ularni hali kelajagida kutadigan yo'li haqida kelajagidagi kuni ya'ni qiyomat oxirati haqida shakka solaman deb tafsir qilgan ekanlar ortidan kelaman deganini bo'lsa dunyosiga rag'bat qildirtiraman deb tavsir qilgan ekanlar ya'ni ortidan tortadi dunyoga qarab qo'y qilasanda bo'ladida deb haligi ortidan kelaman degani shunaqa tafsir qilyapti o'ngidan kelaman deganini din ishlarini ularga shubhalik qildiraman deb tafsir qilyapti ya'ni mana o'ng tomon amalini qildiradi sizga lekin shu o'ng tomon amalini bidat xurofotga aralashtirib shirkka aralashtirib kufrga aralashtirib qildirtiradi firqalar mana shunga misol bo'ladi o'ngidan kelaman degani chapidan kelaman degani bo'lsa ularga masiyatlarni ishtahalik işte qilib beraman deyapti ya'ni masiyatga tortaman ularni biz doim tafsirda aytamiz salaflar sahobalar tobenlar oyatni bitta misol bilan tafsir qilsa buni ma'nosi shunga cheklanadi degani de emas bu tafsir bil misol deyiladi hozir ibn ibabbosi tafsirlari misol tafsiri bu ya'ni misol tarzda aytyaptilar o'ng tomondan kelish nima chap tomondan oldidan ortdan kelish nimaligini endi siz bu oyatni boshqacha tafsir qilishga huquqingiz yo'q degani emas ba'zi johillar shunaqa fikrlaydi ibn abboski tafsir qilib beribdi endi sen bu oyatga kelib tafsir berishga nima haqqing bor deydi agar siz bu narsani qonun qilib olsangiz o'sha oyatni ibn abbos tafsir qilishliklariga o'zi nima haqlari bor edi rasululloh salllohu alayhi vasallam uni o'qib berib tafsir qilmaganlar tushunyapsizmi shu narsani ibn abbos tafsir qilibdilar rasululloh o'qib berib rasululloh sahobalarga tushuntirib bergandan keyin ham ibn abbos o'zlaridan shuni tafsir qilibdilar bu bildiradiki u kishi bitta misolini aytyaptilar shuni oyatni tafsirini boshqa odam kelib yana bitta misolini aytaveradi agar shu oyatdan maqsad ibn abbos aytgan gapni o'zigina bo'lganda Alloh o'sha oyatda ibn Abbosning gaplarini o'zinigina keltirardi uni o'ziginaemas ekan shuning uchun uni umumiy keltirdi uni ichiga ibn abbosni tafsirlari ham kiradi bugungi kunda siz chiqib tafsir qilsangiz ilmiy tarzda sizni tafsiringiz ham kiraveradi ichiga bizda ana shu odamlarda bir miyasi qisib qolgan odamlar bor odamlar deganda men bu xalqni ma'lumot qilmayapman o'zini mana mulla qilib olganlar miyasi qisib qolganlar ya'ni shu ibn abbos tafsiri bo'lsa go'yoki oyatdan maqsad shu deb o'ylaydi faqat undan keyin boshqa odam gapirishga haqqi yo'q unday emas aslida Xo'p, ibn jaril esa aytgan ekanlarki mana qarang ibn jaril ibn Abbosda shu tafsirini keltirib turib aytganlarki oyatdan maqsad jamiki yaxshilik yo'llari va yomonlik yo'llarini tafsir qilyapti siz aytsiz mumkinki shu yerda ibn Abbos tafsiri turganda ibn jarilga kim huquq berdi ibn Abbos tafsirini olmay yo unday emas hammasi umumiy deyishgan huquq bergan narsa shuki ularni bunaqa kallasi qisilib qolmagan odamlar bo'lgan ular kallasi qisilib qolgan odam bo'lmagan ular ibn abbos tafsiri desa undan boshqasiga o'tib bo'lmaydi deydigan ular tushungan ibn abbos tafsiri nimaligini misol u bitta shuning uchun ham b jai tobar aytyaptilarki jamiki u ibn abbos tafsirlari bitta misol unga jamiki yaxshilik yo'llaridan to'sqinlik qilaman yomonlik bostləyib yo'liga boshlayman degani yaxshilik yo'llaridan to'sadi yomonlikni ziynatli qilib ko'rsatadi ularni ko'pini shukur qiluvchiligini topmaysan dedi ya'ni muvahid ekanligini topmaysan deyapti shukur qarang muvahidlikda ular sen bergan quvvatni a'zoni olloh bergan ne'matni ollohni toatiga ishlatmaydi uni qurbatiga ishlatmaydi ana shu şu, noshukurlik degani shuning uchun ham aytamizu sizga olloh bitta ne'mat bergan qarang bir kunda ming marta alhamdulillah de, deganingiz taqdiringizda ham lekin shu ne'matni olloh yo'liga ishlatmayapsizmi bilingki siz shukur qilmayapsiz tushunarlimi shukur nima edi shukur olloh bergan ne'matni olloh yo'liga ishlatish aks holda bir kunda bir million marta alhamdulillah demaysizmi noshukur bo'lasiz bu shukurni ma'nosi shu ne'matni olloh yo'liga ishlatish nima bo'lsin u pul bo'lsa pul oddiy e, mana qo'lizdagi temir tesak bo'lsa shu yoki mana ahli oila bo'lsa shu farzand bo'lsa ham shu nimani olloh sizga bersa shunda ollohni yo'liga ishlatishingiz ana shu shukr deyiladi yani. uni alloh yo'liga ishlatmasangiz bunga shukrona qilmagan bo'ladi inson ho'p robbi bima yana boshqa bir oyatda aytadi iblis so'zini aytadi olloh u iblis aytdiki ey robbim meni yo'ldan urganing sabab men ularga yer yuzida ziynat qilib ko'rsataman hamma narsani hamma narsani chiroyli qilib ko'rsatadi yer yuzida mana shuni tasdig'ida bu narsani iblisdan ekanligini tushunasiz ziynatli qilib ko'rsatadi degani masalan bitta bir ayol misolida qarang oddiy bir ayol xotin misolida qarang <laughs> nimaga inson mana bir ayolga uylanishidan avval shunday ko'ziga bir narsa bo'lib ko'rinadi hatto shu darajadaki qarang yashirinib pisirinib bir joyda uchrashib shu uni hayoli joyida emas buni hayoli joyida emas zino qilib qo'yadi biror birov bilan shu darajada qarang lekin nikohdan keyin qizig'i yo'q u narsani nima uchun inson o'ylaydida ha endi ko'rdi ko'zi to'ydi deydi yo'q uni uchun emas aslida u ko'zi to'ygandan emas buni tasdig'i uylangandan keyin ham baribir shuning uchun ko'zi to'ygandan keyin boshqa bittaga ham shunaqa bir nazar bilan inson qarab yuradi buni tasdig'i insonga shayton mana shu narsani ziynatlaydi masiyatni ziynatlaydi shu darajada ziynatlaydi qarang o'zini qo'yargan joy top olmaydigan darajada keyin u halolga aylangandan keyin esa unda insonni zohid qilib qo'yadi zohid qilib qo'yadi degani ya'ni arzimas qilib qo'yadi ko'ziga uni mana shu shaytonni bir ishi hamma narsada buni misolini ko'rasiz La yer yuzida hamma narsani ularga ziynatlik qilib ko'rsataman degan ollohni yo'lidan to'sish uchun insonni yoki o'sha masiyatga boshlashlik uchun ziynatli qilib ko'rsatgandan keyin adashtiradi ularni keyin hammasini adashtiraman illo bundan mustasnoki seni bandalaring ulardan ixloslik bo'lganlari bundan mustasno degan shayton ham bilgan qarang ollohni qudratidan chiqib ketgan holda ish olmaydi u nimaiki qilsa allohni qudratidan kelib chiqib qiladi shayton buni bilyapti seni bandalaringga baribir kuchim yetmaydi deyapti m ulardan ixlosli bo'lganlariga ge, meni kuchim yetmaydi degan degan so'zi yer yuzida ularga hamma narsani ziynatli qilaman degani odam alayhissalomni zurriyotiga deyapti ya'ni hamma narsani ziynatlik qilaman ularga masiyatlarni shunday suyuklik qilib ko'rsataman ularni unga rag'batlantiraman va unga qaratib ularni itaraman deyapti masiyatlarga qaratib ya'ni yetaklayman deyapti hop bu ibn kasri tafsiridan olindi qola yana bir boshqa oyatda aytadi illa qalila. isrof surasi 62 ikkinchi oyatida bu Allohga aytayapti iblis aroayt aka aroayt aka degani bir ma'nosi uni ko'rasan hali degan ma'nosi bor va menga aytgin degan ma'nosi bor ya'ni menga xabar qilginchi shumi sen mendan karamlik qilganing deyapti shayton Allohga qarab odam alayhisolamni ko'rsatib aytayapti. menga aytginchi shumi sen mendan karamlik qilgan maxluqing agar meni qiyomat kuniga qadar kechiktirsang muhlat berib uni zurriyotini hammasini men yo'ldan uraman illo ozchiligigina bundan mustasno deyapti ya'ni iblis shaytonga aytyaptiki sen mendan afzal deyayotgan narsang shumi deyapti qarang odam shu mendan afzalmi senga hali ko'rsataman mendan afzal emasligini deyapti qarang bu hislat ham ko'p odamlarda eshitasizmi bugun xuddi shu xislat bor <laughs> odamlarda ya'ni ko'rsataman hali senga men men zo'rligimni <laughs> deydi bu aslida bir <laughs> shaytoniy xislat odamni olloh afzal qilganligidan shayton aytyaptiki hali senga ko'rsataman shu afzal odamingni kimligini deyapti illo ozchiligi mayli o'sha sen o'ylagandek odamlar bo'lib chiqar deyapti lekin men senga ko'rsataman hali bular kimligini deyapti ko'rsatdimi rostdan ham ko'rsatdi olloh aytdi buni bu odam bolalariga iblis o'zini gumonini tasdiqladi haqiqatdan ham ko'rsatdi odamni kimligini like lekin ollohga shu odamzodni ichida baribir solihlar bo'lishligini o'zi shu kifoya ekan mana qarang u hammasi bo'lishini istagan emas alloh Allah. taolo mayli uni nasibasi bor shaytonni odamzodni ichida lekin nima bo'lganda ham ollohni istagani ro'yobga chiqdi odamzod nafsi bo'lib turib imtihondan o'tdi ya'ni iblis ollohga jur'atini qarang kufrini qarang va rob taoloni esa halimligini va unga muhlat berishini qarang demak mana bunda inson ollohdan ollohni Allah'ta bu halimlik sifatidan halimlikni ta'lim olish kerak qanday gap qaytarishini qarang shaytonni alloh taologa agar masalan bir inson hozir bizni qo'l ostimizda bo'lsa shunaqa paytda har narsangizga bir narsa deb gap qaytaraversa odam ya'ni uni shu bir maydalab yuborgisi keladiku to'g'rimi ollohni bu yerda qanaqangi qudrati bor hozir iblisni shunday sochib uorsa bo'ladi lekin ollohni halimligini shunda sabrini ko'rasiz bo'lishi kerak bo'lgan ish ya'ni bo'lishi kerak edi bu ish shuning uchun ham olloh iblisga sabr qilyapti bu yerda qo'yib beryapti unga hamma narsasi ichidagi dardini chiqarishligiga hada karramta deyapti sen mendan karamlik qilgan shu maxluqingni hali senga ko'rsataman <laughs> kimligini deyapti menga ayt shumi sen mendan karamlik degan mahluqing meni shunga sajda qilishga sen buyurganmiding sen nima uchun mendan uni karamlik qilding nima uchun mendan afzal qilding men undan yaxshi kuman. uni mendan yaxshi debsanmi sen hali men senga ko'rsataman uni kimligini degan agar meni sen muhlat bersang menga qiyomat kuniga qadar uni zurriyotini yo'ldan uraman deyapti qarang qancha katta vaqt talab qilyapti iblis allohdan qiyomat kuniga qadar muhlat talab qilyapti odamzod kimligini ko'rsatish uchun shu darajada adovati bor agar menga qiyomat kunigacha muhlat bersang deyapti uni zurriyotiga ega chiqaman deyapti va ularni yo'ldan uraman ularni ig'vo qilib halok qilaman ularni masiyatga chorlayman xuddiki hayvon arqoni bilan yetaklangan joyga qarab yetalanib ketaverganidek men ulardan shunday xohlagan joyimga yetaklayman deyapti illo ozchilik uning zurriyoti ixloslik bandalar bundan mustasno deyapti hop va iblis ana shu narsalarni gapirgandan keyin alloh taolo unga aytdiki bor ket dediu jazaan mafuro bor ket shu aytgan ishlaringni qil deyaptida ya'ni senga ulardan kimiki ergashsa odamlardan kimiki albatta jahannam to'la to'kis hammalaringga jazo bo'ladi albatta jahannam sizlarni jazolaringdir jaza al mavfuro to'la to'kis qilib amallaringga jahannam sizlarni jazo qilib beriladi olloh shaytonga qarang eshikni ochib berdi odamga odamga qarshi eshikni ochib berdi aytyaptiki ularga sen ulardan qodir bo'lganingga o'zingni ovozing bilan ularni sen gijgijla shaytonga aytyapti olloh o'zingni ovozing bilan odamzoddan qodir bo'lganingni gijgijlab yo'ldan ur istihzaz degani vastafziz deyapti gijgijlab ularni ya'ni, yani ig'vo qilib qodir bo'lganingni o'zingni ovozing bilan yo'ldan ur shaytonni ovozini eshitamizmi biz shaytonni odamlarni ichidagi shaytonlarni ovozini eshitamiz shaytonni ovozini eshitmaymiz odam shaytonlar bor o'sha odam shaytonlarga shayton vahiy qiladi o'zini amrini o'shalar orqali keyin biz shaytonni ovozini eshitamiz bir odamlar gapirib turadi aytyapmizu mana foydalar mavzusida ham bir odamlar tilida shayton gapiradi bir odamlar gapiradi uni tilida farishta gapiradi o'zingni ovozing bilan ulardan qodir bo'lganlaringni yo'ldan ur deyapti olloh eshikni ochib berdi shaytonga va buni bir ma'nosi ulamolar buni tafsirda keltirishgan qo'shiq deyishgan o'zingning ovozing bilan ulardan qodir bo'lganingni gijgijlab yo'ldan ur degani qo'shiq ashula musiqa deyishgan haqiqatda buni tasdig'ini qo'shiq eshitsa inson biladi qo'shiq eshitganda nima <laughs> uchun inson yekklari qimirlab ketaveradi yani, yana aytamizu haligi moshinani minib olgan gazni bosadi qo'shiqni baqirtirib qo'ygan sari qo'shiqni gursullagan sari gazni kuchli bosaveradi shu darajada tezlik bilan keyin oxiri joyga kirib ketadi mana ana shu istihzas degani ya'ni shunday yani, eshitgan sari uni ovozini uni ichiga g'alayon kiraverishligi istifzaz deyiladi eshitgan sari ichiga g'alayon kiradi olloh shaytonga mana shunday degan o'zingni ovozing bilan ulardan xohlaganingni yo'ldan ur shuning uchun ham mana ertaklarda qarasangiz nima uchun haligi uh, bir nay bo'ladi surnay unichasa surnayni chalsangiz qopdagi ilon sekin buralib chiqaveradi o'sha kuyga mahliyo bo'lib qadimdan shunaqangi ertaklar bor bunaqangi multfilmlarni ko'rib katta bo'lganmiz to'g'rimi bir qopda ilon bor bitta odam e, nayni oladida ola naydian ola sekin chalaversa haligi ilon sekin buralib qopni ichidan chiqib kelaveradi nima uchun qadimdan mana shunaqangi afsonalar bor ilon bu bo, shaytonni ramzi bu ilon dinda ham xuddi shunday shaytonlar bular ya'ni qadimdan shuning uchun ham ilonlar shaytonlar deb bu bo, ramz bo'lib qolib ketgan narsa u musiqa esa shuni ovozi shuning uchun ham uni eshitsa shu buralib yelkasi qimirlab chiqaveradi ana shu ollohni so'zini bir ma'nosiki o'zingni ovozing bilan ya'ni bir ma'noda musiqang bilan odamzotdan qodir bo'lganingni shu yelkasini qimirlatib ularni gij odam shu darajada bo'lib qoladiki bu, bu musiqada o'zini taniy olmay qoladi qarasangiz aslida bu kulgili narsa sal aqli farosati bo'lgan odam bunday qarab turib chetdan kuladi dindor bo'lmagan taqdirda ham lekin qarasangiz musiqa odamni shu holatga solib qo'ygan bo'ladi aytyapmizmana o'g'il bola erkak qarasangiz yig'lab yotadi nimaga desa o'sha yaxshi ko'rgan qizi unga telefonni ko'tarmayapti ekan uni gapinashmay qo'yibdi u bilan va hokazounda sal dindor odam emas erkak odam aqli raso odam chetdan qarasa bu yigitni ahvoliga kuladimi nima uchun shunaqa qilib qo'ygan o'zini o'zligini taniy olmay qilib qo'ygan narsa nima musiqa qarasangiz mana shu musiqa tarzida eshitib shuni ana shunaqa bo'lib qolgan o'zligini taniy olmaydi gohida esa haligi undan qattiq shaytoniy musiqalar bor masalan rep musiqalari ularni bugungi kunda ishlab chiqarayotgan filmlarini kliplarini bunday bir tahlil qilsangiz undan battar mana shu narsalarni undanda kuchli tasdig'ini topasiz ramzlari chayonlarni bir shaklini chiqib qo'yadimi o'rgamchiklar shaklini qo'yadi shunday bir maxluqlar shaklini qo'yadi o'zlariga bir shoxlar o'rnatib olishadi qarasangiz shunaqangi hammasi shayton ramzlari ishlab chiqarayotgan kliplaridada ularni o'zligini yo'qotib qo'ygan mana ko'ryapmizu shaytonga o'zini o'xshitib o'ziga shox o'rnatgan tish o'rnatgan odamlar shaytonga o'zini o'xshatib har xil shunaqangi maynavosliklarni qilayotgan odamlarni ko'ryapmizu mana nimadan mana shu narsa desa haqiqiy mana shaytonni deyapti odamlarga bostirib bor ajlib degani gursullatib yugurib işte, borishdi jalaba deydi gursullatib otliqlaring bilan piyodalaring bilan ularga yugurib bor bosib bor bu bildiradiki uni qurol yarog'i askarlari bo'ladi mana shaytonni otliqlaring va piyodalaring bilan yugurib bostirib bor odamlarga deyapti qoyil otliqlar degani uni demak ulovlari bo'ladi buni tasdig'i hadisda ham kelgan bizni hayvonlarni suyagi jinlarni taomi deyilngan to'g'rimi tezak bo'lsa ularni hayvonlarni ozuqasi deyilgan tezak hayvonlarni biz hayvonlar tezagi ularni hayvonlarini jinlarni ozuqasi deyilgan demak ularda mana ulovlar piyodalar askarlar va bunaqa narsalar bo'ladi ulovlaring ot ulovlaring va piyodalaring bilan ularga bosib bor va ularga mol dunyoyu bola chaqalarida sherik bo'lgin dedi ya'ni o'zingga nasibangni ol xohlaganingcha qodir bo'lganingcha mol dunyodan nasibasini olish shayton yo'liga ishlatish degani mol dunyoni fisq fujurga boshqaga va bola chaqadan nasibasini olish ham xuddi shunday bola chaqasini shayton yo'liga ishlatishi aytyaptiki man hozir ne ne umidlarda farzand ko'radida keyin kim bo'ladi katta bo'lsa desangiz qarasangiz shunday bir ne ne umidlarda havas qilib bitta aktrisani ismini qo'yib qo'ygan bo'ladi farzandiga otasi onasi havas qilib qo'yib qo'ygan o'shanga bu shaytonga nasiba degan u bola ayol aktrisa yoki erkak bir aktyorni bir ismini qo'yib qo'yadi o'shanga havas qildim deydi katta bir tog'utni ismini qo'yib qo'yadi masalan o'shanga havas qildim deydi bolalardan shayton nasibasini olishi degani bu u is ham to'g'ri lekin bu odam o'shanga atayapti uni o'shanga u baxshida qilyapti farzandini degani u farzandidan go'yoki tug'ilishidan maqsad shu degani unda ana shu ularni mol dunyosiyu bola chaqasiga sherik bo'lgan degani xuddi shuningday bola chaqaga sherik bo'lish bu qisman ma'noda unaqangi katta bir ahamiyatli narsa emas bu to'g'ri lekin qisman ma'noda jimoda mana haligi inson bismillah demasligi yoki 'shu duo aytmasligi ham shunga kiradi bu unaqangi darajada katta narsa emas lekin qisman deyapman shuning uchun ham chunki masalan gohida u duoni qo'ying kofir ota onadan shunday solih farzand tug'ilyaptiku to'g'rimi kofir ota onadan u bismillahni ham bilmaydi boshqani ham bilmaydi yo'qsiz odamlardan gohida shunday solih farzand tug'iladi shayton nasibasi bo'lmadiku farzand mana bu olloh yo'liga xizmat qilayotgan farzand tug'ilyapti manabu bildiradiki duo to'g'ri kerak lekin aslida duo qalbda kerak tilda ham aytilishligi u sunnat faqat xolos asli lekin qalbizda shu farzanddan g'oya yoki o'sha ayol bilan erkak qo'shilishligidan g'oya mana bu narsalar jo bo'lishi kerak qalbimizda aks holda qalbida o'zi farzanddan g'oyasi yo'q yoki o'sha jimodan g'oyasi yo'q odam u sanoq qilib haligi duoni o'n martadan aytib ham qo'shiladi qarasangiz farzandi bir nomaqbul farzand bo'lib tug'ilgan bo'ladi nima uchun chunki bizda shariatda til bilan emasda hamma narsa qalb bizda muhimi tilda aytiladigan zikr bu sunnat xolos ya'ni vaidhum ularga va'dalar ber dedi olloh taolo shunichah qarasangiz hammasi bir biriga bu shayton yo'lidagi odamlar katta katta va'dalar deb berib bir birini kiydirib yuradi hammasi va va'dalar ber bir biringga shayton ularga allohdan boshqa narsani va'da bermaydi shayton odamlarni odamlar bir birini aldab aldab kiydirib kiydirib oxiri hammasi bir biridan voz kechib ketaveradi qarasangiz odamlar shunda qarab shu narsalardan ibrat olmaganligiga insonni bir ajab g'azabi keladi gohida bir insonni alami keladi gohida inson achinadi ya'ni masalan bugungi kunda qarang yuqorida aytganimiz o'zimizdagi eski tuzumdagi prezident uni qizlari ahvolini hamma biladi man o'sha o'shalarni bir vaqtlar ko'tar ko'tar qilib yurgan diniy idoradagi odamlar masalan muftiylar yoki mullalar yoki ana tafsir yozganlar mana o'zini olim degan o'sha odamlar kechagina o'shalarni ko'tar ko'tar qilib kechagina o'sha diyonat o'shalarni diniy idoralari shu tuzumni himoya qilib yurardi to'g'rimi endi bu tuzum bugun qora tuzumga aylanib qolibdi qarang endi nima uchun ular kecha qilgan ishlari xatoligi mana fosh bo'lgandan keyin ham odamlarga bir savol tug'ilmaydiki bular demak kecha qilib shunday himoya qilib yurgan tuzumlari bugun mana xor bo'ldi xuddi shuningdek bugun himoya qilib yurgan tuzumi ham a shunaqangi tuzum emasmikan o'zi degan savol nimaga odamlarda tug'ilmaydi shunga odam achinadi ko'rmayapsizlarmi bularniki mana kecha xato qilib yurgan ekan buni tasdig'i mana bugun ahvolni ko'ryapsiz bugun ham shunaqa qilib yurgani yo'qmi bu bu savol odamni bir o'ylantirishi keraku kecha nimani himoya qilib yuruvdi bugun nimani himoya qilyapti ya'ni mana bu o'sha shaytonni va'dasi demoqchimanda mavzuga bu narsani gapi dahli shunda shayton g'ururni va'da beradi ya'ni shunday bir biriga katta katta va'dalar balandparvoz gaplar bilan va'da berib berib oxiri qarasagiz ish bitgandan keyin hammasi bir biridan voz kechib ketib yuborgan bo'ladi demak mana shunda alloh taolo jangni eshigini ochib yuborgan qarang xuddiki odamzodga qaratib shaytonvachchalar to'fonini qo'yib yubordi olloh taolo bu kurashni siz ahamiyatini qarangda endi xuddiki bir misol tarzida aytsangiz haligi bir <laughs> hayvon quyonchaga qaratib gohida haligi bir <laughs> arslonni bir narsani qo'yib yuboradiyu quvadi uni ana shunday qilib odamzodga alloh taolo shaytonlarni qo'yib yubordi imtihon eshigini ochib yubordi mana shu paytdan boshlab mana bu oyatlar bayon qilyaptiki kim iblisga ergashsa iblisni da'vatiga uning jazosi nima mana xuddi shuningdek odam bolasini adashtirishlikdagi ba'zi fe'llarini olloh bayon qilyapti bu ikki oyat dalolatining xulosasi shuki iblis fursat so'rayapti iblis alloh taolodan fursat so'rayapti ho'p alloh taolo aytdiki ha fursat beryapti bor ketavergin deb fursat berdi va ishingda davom etavergin dedi ana shu o'zing nimani ixtiyor qilgan bo'lsang shu ishingda davom etgin dedi kim ulardan senga ergashsa jahannam hammalaringga jazo jahannam sizlarni amallaringga jazo jazo al to'liqligicha bu jazo bu'edi hopaaq sizlarga ya'ni hech gunohlaring kamaymasdan noqis qilmasdan to'liq jazolaringni beramiz dedi dedidea degani va azij degani ularni yengiltaylikka unda ularni gijgijla gijla degani qodir bo'lganingni yo'ldan ur aldagin o'zingning ovozing bilan dedi ovozdan maqsad fasodga chaqiruvi bu yerdagi amr ya'ni buyruq siyg'asi vastafziz deganligi tahdid uchun kelgan ya'ni olloh tahdid qilyapti shaytonga amr qilganda bor deb tahdid qilyapti qani qo'lingdan nima kelar ekan ya'ni tar inson insonga gohida buni aytadi bor bilganingni qil deydiyu ana shunaqangi buyruq bu shaytonga masalan bir inson bitta odamga qarab aytadi bir inson boshqa inson bilan tortishib qolganda ijhad fasataro deysiz qo'lingdan kelganini qil seni boshingga nima kun tushishini ko'rasan hali deysiz bu buyruq siz uni amallaridan rozisiz degani emas tahdid bu bilganingni qil ko'rasan hali degani ho'p ya'ni ularga qarab qichqir kışkır dedi qichqirib yugurib bor jalabadan olinyapti jalaba asli qichqirish degani qichqirib yugurib bor baqirib ot ulovlaring bilan deyapti piyodalaring bilan deyapti ya'ni yordamchi atbolaring bilan hammang mutlaqo yugurib bor deyapti buni ma'nosi ularga hukmron bo'l qo'lingdan kelgan narsa bilan ularga hamma qudratingni jamla nayrangingni deyapti bu amr qadariy amir iblisga shariy buyruq emas bu bu ni tushunib olish kerak ya'ni alloh iblisni bu ishlaridan rozi degani emas o'zi buyuribdi chunki mana norozi bo'lsa nega buyurardi degani emas qadariy buyruq bu qadaran olloh unga imkon berdi mana shu narsalarni qilishligiga bizdek johillar ham mana shuni tushunmaydida olloh xohlasa o'qiymiz namozni deydiyu olloh xohlamayapti shuning uchun yuribmizda o'qi olmay deydi olloh xohlasa tark qilamiz deydi bir gunohini aytsangiz shuni tushunmaydi ollohni qadariy xohishi seni qo'yib qo'yganligi sharan olloh sendan rozi degani emas iblisga ham qo'yib qo'ygan mana alloh taolo masalan boshqa oyatda aytadi alam <Sessizim> taro anna arsalna shayotina kafirina azza ko'rmaysizmi biz shaytonlarni kofirlarga jo'natamiz ularni shunday gijgijlaydi degan mana bu jo'natishligi ham shar'iy jo'natish emas qadariy jo'natish ibn abbos aytadilar mana bu oyatni tafsirida otlaring piyodalaring bilan bostirib bor degani ollohni masiyatidagi barcha otliq otlig'u piyodalar ana yani shu shaytonni yo'lidagi otliq va piyodalar degani deyapti iblisning askarlari bolar deyapi diye. bugungi kunda ham mana armiyalar iblisni askarlari va piyodalari o'shalar bo'lad demak otliqlaring piyodalaring deganni ichiga hammasiga kiradi masiyatga chaqirishda ishtirok etganlar kim masiyat yo'lida bo'lsa hammasi shu otliq va piyodasi shaytonni şey va yana alloh taolo aytadi va ularga mol dunyoyu bola chaqalarida sherik bo'l dedi mol dunyoda sherik bo'lish har qanday moldagi qabih ish shu shayton unga sherik bo'lganini bildiradi bu qabihlik uni nohaqdan olish molni yoki halol bo'lmagan joydan olish halol bo'lmagan joyga nohaq joyga sarflash ribo tortib olish o'g'irlik yoki boshqa bir noto'g'ri uslubdagi savdo sotiq muomalalar va hammasi kiradi deyapti shayton shunda mol dunyoda nasibasi bo'lgan bo'ladi xuddi shuningdek mana juziy suratda bu ham juziy suratda bismillahsiz yeyilgan ovqat ichilgan ichimliklar ham shaytonni shunda nasibasi bo'ladi bismillahsiz bo'lganlarda hatto esdan chiqib qolgan bo'lsa ham shuning uchun aytganlarku oxirida esiga kelsa ham bismillah fi avvalihi va desin deganlar ana shunda shayton yegan bo'lsa ham o'sha ovqatdan qusib yuboradi ollohni ismi aralashgandan keyin bismillah fi avvalihi va axiri degani avvalida ham oxirida ham bismillah deyman degani unutgan bo'lsam ham bismillah deyman degani demak qisman shu ham kiradi bismillahsiz ovqat yeyish ham ya'ni yoki chap qo'l bilan ovqat yeyish masalan shaytonni o'sha mol dunyodagi nasibasi ham shunga kiradi bolalarda sherik bo'lishga esa o'sha bolani hosil qilish yo'lidagi sherikchiliklar kiradi masalan zinoga chaqirib zinodan bola tug'ilishligi shaytonni nasibasi bor shaytonvachcha bo'ladi bolalarini insonlar noto'g'ri ismlar bilan nomlashlari shaytonni nasibasi bo'ladi o'sha bolalarda masalan abdullot degan ismlar bo'lgan qadimda abduluzzo degan ismlar bo'lgan hozir ham bor bunaqa ismlar masalan abdurasul ismi ham joizemas shuni bilishimiz kerak ko'p bizda o'zbeklarda bor bunaqa ism abdurasul rasulni quli degan rasulni quli bo'lmaydi so'rasangiz ya men uni ollohni quli degan ma'noda aytmayapman shunchaki rasulullohni xizmatkoridek degan ma'noda aytayapman deydi mayli lekin bunaqangi ishtirok yaxshi emas baribir aytdiku rasulh m mashaalloh va shiyta deb bir kishi rasulullohni ollohga teng qilib olloh xohlasangiz olloh xohlasa va siz xohlasangiz deganda rasululloh buni qattiq qoralaganlar sen meni allohga teng qilib qo'ydingmi deganlar aslida ma'lum edi sahobiya ham ollohga teng qilib qo'ymasdi rasulullohni xohishini lekin baribir ko'rinishdan teng qilib qo'yilishligini rasululloh qoralaganlar sallallohu alayhi vassallam bu ismlarda ham xuddi shuning uchun ham abdulloh ismiga o'xshatirib abdurasul nabiy degan ismlar qo'yib qo'yilmaydi mana bu o'sha abdullo abdulizza bo'lgan ismlar bo'lsa mana shaytonga bo'ladi bu yoki bolalarni botil diyonatga targ'ib qiladi yahudiy qiladi nasroniy qiladi hammasi shaytonni sherikchiligi bu yoki bolalarni qatl qilishga qadam qo'yishganligi faqirlikdan qo'rqib qiz bola bo'lsa qiz boladan uyalib bolalarni o'ldirishganligi hammasi bular shaytonni nasibasi ekanligidan darak beradi bu sherikchiligidagi bir qonun shuki har qanday ish kishidan farzandida sodir bo'lsa munkarni qilishga olib borsa bu qabohatga olib borsa ana shu shaytonni sherikchiligidagi tushunchaga e, tegishli bo'ladi u deyapti ya'na o'shanga bir e, ma'nosiga qo'shiladi shu ham shaytonni sherikchiligi bor degani shunda har qanday farzandda qabohatni aralashtirdimi inson shaytonni yani. sherikchiligiga berdi degan ho'p olloh taolo aytadi va'dalar qil ularga dedi de. botil va'dalaringni ber dedi ya'ni masalan jannati yo'q do'zaxi yo'q degan gaplarni gapirtiradi e, kim ko'rib ketdi işte, o'zbeklarda ko'p eshitasiz hozir ko'rib kelsa imtihonligi qolmasedi kim ko'rib ketdi deydi hop va hisob yo'q degan narsalar o'limdan keyin qayta tirilish yo'q degan narsalar yoki tavbani kechga qoldirish ya'ni ha qilasanda shu tavbani o'qiysanda shu namozni deyish yolg'on yolg'on va'dalar berish dunyoni oxiratdan afzal ko'rdirish va shunga o'xshagan narsalar ana shu shaytonni va'dalari degani va annahu lamma qala ta'ala bilginki deyapti olloh shaytonga ularga va'dalaringni qil deganda mana bu narsani keyinidan qaytarig'ini ham keltirdi uni va'dasini qabul qilishdan ogohlantiruvni keltirdi deyapti ya'ni aytib qo'ydiki shayton ularga allohdan boshqa narsani va'da bermaydi ya'ni odamlarga ogohlantiruv bo'ldida bu narsa ey odamlar shaytonni va'dasiga uchmanglar endi aldoqchilikdan boshqa narsani sizlarga va'da bermaydi u bu botilni ya'ni ziynatlab ko'rsatadi haqni ziynati bilan g'urur degani ana shu botilni haqni ziynati bilan ziynatlab ko'rsatadi degani ho'p mana shu yerda mavzuni bugun to'xtatamiz inshaalloh kelasi darsda odam alayhissalom va u kishining ayollari jannatda yurganliklari va keyin o'sha mevani yeb qo'yishlari qissasiga yetib keldik shu yani, joydan darsni inshaalloh davom ettiramiz alloh llohlm